bir mo'min bor jim turishni yaxshi ko'radi yana bittasi bor sergakroq bo'ladi yana bir odam bor jamoat ichida odamlar bilan birga bo'lishni xohlaydi yana bir mo'min bor yolg'iz turishni xohlaydi bir mo'min bor tashqi ko'rishiga niyatda chiroyli e'tibor berib kirtin yuradi kimdir umuman qaramaydi ustiga bu Alloh taolo insonlarning tabiatiga joylangan narsa shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, odamlarni mana shunga o'xshagan fe'l atvorlarida aralashib yuringlar aytyapmiz bu sergar bu kamgap bu qaysar bu injir bu yolg'iz turishni xohlaydi bu jamoat tinchida turishni xohlaydi bu narsalarda bir birimizni kechirib yashashimiz kerak odamlarni fe'l atvorlarida aralashib yashanglar ammo amallarda ularga xilof ish tutinglar ya'ni gunoh masiyatga kirsa aralashib ketavermanglar ajralinglar gunoh qilmanglar deganla